Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, bugun so'rilarimizni juda ham chiroyli narxlarda tanishtirib boramiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, bitta like tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, videoni ko'pchiligiga yetib borishiga o'zlaringni hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar. Xudo xohlasa, sizlarga so'rilarimizni arzon narxlarda qo'yib boramiz. Bemalol o'rnashib olib ko'rishlaring mumkin videoda. Shu so'rimizga keladigan bo'lsak, mana birinchisi размер i keladigan bo'lsak, 2.10 ga 2.70, juda ham baquvvat chiqqan, fasoni ham juda ham qalin, suyanchiqlarini qarang, juda ham baquvvat chiqqan, qalin. Oyoqlarini qarang, laklari ham ikki слой dan sepilgan, poltaxtalari ham mana bunaqangi шпунтованный, bir-biriga kiyishtirilgan bo'ladi. Namlikka, Xudo xohlasa, juda ham yaxshi deydi. Vodiy bo'ylab доставка miz ichida. Xuddi shu ko'rib turgan so'ringizni 2,5 million so'mga uyingizga olib borib beramiz, o'rnatib beramiz. Eng arzon joyi bizda. Bitta obuna bo'lib peshingizdan chiqmasin. Mana shunaqangi xon taxtasini ham qo'shib olaman desangiz, xon taxtamiz 250 ming turadi. Xudo xohlasa, sizlarga buni ham narxini tushib beramiz. Xudo xohlasa, ko'nglingiz to'q bo'lsa, mana bunaqangi naqshli so'rimiz ham bor. Oyoqlari ham yong'oqdan. Размер i buchi kattaroq, 2,5 ga 3 metrli, 12 kishilik. Naqshlarini ham bitta qarang, juda ham chiroyli chiqqan. Xudo xohlasa, bu katta 12 kishilik katta oilalarga. Buni narxi vodiy bo'ylab доставка si ichida 4,5 million so'mga uyingizga o'rnatib beramiz. Aytib o'tay, oldindan to'lov yo'q, uyingizga borgandan keyin pul berasiz. Chiroyli qilib o'zimiz uyingizga olib borib o'rnatib beramiz. Navbatdagi so'rimiz размер i 2.30 ga 280, 10 kishilik bo'ladi. Juda ham baquvvat chiqqan bu so'ri, Xudo xohlasa. Laklari ham ikki слой sepilgan, pol taxtalari shponli taydi, beldamchilari ham har 55 santimetrga tashaladi. Ko'nglingiz to'q bo'lsin, Xudo xohlasa, yaxshi ishlarni olib borib, uyingizga chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar shu pastda turgan raqamlarga. Shu so'ri, 10 kishilik so'rini sizlar uchun 3 million 200 mingga vodiy bo'ylab доставка si ichida o'rnatib beramiz. Juda ham chiroyli va juda ham baquvvat. Navbatdagi so'ri ikkovsi bir xil, faqat oyog'ida farq qiladi. Bunisini oyog'i tapalaqroq, bunisi oyog'i bo'yi uzunroq, 10 ga 10, mana 9 ga 14 lik. Juda ham chiroyli, oyoqlarni tagiga xohlasalar g'ildiranglar ham qatirib beraveramiz. G'ildiranglarimiz 200 ming so'mdan. To'rttasi. Xuddi shu ko'rib turgan so'rlarni ham 3 million 200 mingga vodiy bo'ylab доставка si ichida o'rnatib beramiz. Faqat aloqaga chiqsalaring bo'ldi. Xudo xohlasa, chiroyli so'riladi. Narxlarini aloqaga chiqqanlarida iloji boricha Telegramdan yozsalaring, telefonlaringga javob berolmay qolsa, Telegramdan albatta javob beramiz sizlarga. Xudo xohlasa, manzilimiz mana bu tomonga ketaverish Marg'ilon Center. Bu tomonga yurganlaringda Qumtepa bozor. Xuddi shu yo'lida yangi do'kon degan joy bor. Xuddi shuni asfaltni bo'yida sotiladi. Lakassamiz. Uyingiz vodiyda bo'lsa, uyingizga borgandan keyin pul beraverasiz. Доставка miz 24 ga 7 ishlaydi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Bundan-da chiroyli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar. Bundan ortiq arzon so'rilar yo'q sizlarga, Xudo xohlasa. Juda ham chiroyli ravishda qilib uyingizga olib borib o'rnatib beramiz. Yaxshi so'rilar sizlarga ilindim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.